Zagat ko'lgur ikki uch kundan keyin qilarsiz deb tayinlagan edim ko'p. Sabringiz chidamadi. Men shoir emasman, ammo naqay. Muhabbat qo'limga tutqazdi qalam. Imtihonlarni a'lo topshirganlarga o'tib berdim. Kino mana taqdirim bo'lganligini o'zi sal sezibroq turuvdim o'sha maktabda. Haligi havaskor kinokameralar olib, o'rtoqlar mana qanaqadir havaskor filmlar olgandim. U paytlarda men misol uchun 75-yilda maktab tugatgan bo'lsam, u paytlarda hech qanaqa videolar yo'q edi. Faqat kinokamera, o'sha 8 mm'li plyonkalar olib, bir balolar qilib yurardik. Keyin doim men o'sha kinoga kirishga intilardim-da. O'shanda men Toshmida o'qirdim, 75-yildan 80-yilgacha o'sha kastingga kirib, o'sha Chiton rostidagi duel degan filmga bosh roliga tasdiqlangandan keyin, o'shandan keyin meni shu aktyorskiy hayotim boshlandi. Men bu yerda o'qishim ketyapti, bu yerda Nortoyni o'ynaganman Chiton rostidagi duel bosh rol, hammaga xalqqa tanishli, taniqli rol. Keyin undan keyin telefilmda o'ynaganman. Shavkat aka Jonaydullayevda keyin meni tojik filmga chaqirishdi. Xullas kalom 3 yil ichida bir 4-dan 5ta bosh rolda bo'lgan. Shunga shundan keyin men Toshmini bitirib klinik ordinatura degan narsa bor. O'tdi. U haligi o'qishammas, ishammas. O'sha sohaga yo'naltirilgan bir sohaga yo'naltiradigan. 1 yil o'sha yerda klinik ordinaturada kafedrada ishlaganman, lekin mening maqsadim в ГИКка tayinlanib kirish, chunki ГИК Moskvada edi. Konkurs juda ham balon edi. 600 ta odam bitta o'ringa. O'shaning uchun haligi yozma ishlarni yozish kerak edi, boshqalar qilish kerak edi. O'shaning uchun 1 yil men unga astoydil tayinlanganman. O'sha paytda, o'sha 79-yilda aktyorskiy kurs nabor qilingan edi в ГИКка. Boris Chirkov degan. Ana o'sha kursdan hozir hammaga taniqli Bahrom Matchanov, Rano Kubayeva, xo'p, Mashrab Kimsanov, Dilorom Egamberdiyev, Zuhriddin Rejametov, ular hammasi bitta kursda o'qishgan. Menga ham tavsiya qilishgan. Boring o'sha kursga, siz endi sayanda men bu bosh rolni o'ynagansan, o'sha yerdagi anaqa muallimlar aytayotganki, buni egzaminsiz olamiz, o'zi mahoratini ko'rsatgan. Men o'shanda 79-yilda aytganman, yo'q, men bormayman deganman aktyorskiyga, chunki men Toshmini bitirib, rejissyorskiyga kiraman. Xuddi shu ish bo'ldi. Maqsad bo'lgan. Maqsad bo'lgan. O'sha Nortoyni o'ynaganimda o'sha maqsad bo'lgan rejissyor bo'lish, chunki men bitta narsani tushundim. Aktyor bo'la olaman, lekin meni unaqa juda ham qiziqtirmayotibdi-da shu aktyorlik. Lekin aktyorlik rejissyorlikka nisbatan ancha jozibali. Endi nima deydi? Yoki sizga nazorat qilish ko'proq yoqarmidi? Yo'q, gap unda emas. Aktyorni psixofizikasi bilan rejissyorni psixofizikasi umuman mutlaqo boshqacha. Aktyor endi sal nima deydi? Aktyorlar haligi reklamani yaxshi ko'radi, haligi odamlar tanishni yaxshi ko'radi, e'tiborlarga. Rejissyor sal boshqacharoq odam. Keyin nima deydi? Mana aktyordan maqsad bittada o'rgatayotganda, mana qaysi kim qaysi teatralni maktabdan boshqada o'qiganda o'zidan so'rang. Ularni domlasi ularni nimaga o'rgatadi? Ularni domlasi ularni emotsiyalarni ochishga o'rgatadi. Kulib bergin, yig'lab bergin, mana bu yerda maymunni o'ynagin, shkaf o'ynagin. Mana shuna qilib ular emotsiyamga bir pasda mana bitta haligi shilchok bilan hali nima deydi, yig'lab beradi, boshqa beradi. Nima demoqchiman? Emotsiyalarni ochib yuborish, chunki oddiy odamda emotsiya kalit rejissyorda bo'ladi-da. Keyin endi nima deydi? Rejissyor albatta aktyorga tushuntiradi. Но aktyorlarni o'shaning uchun ham ikkita anaqasi bor-da. Xususiyati bor. Birinchidan aktyorlik mahorat. Ikkinchidan kifoya, hali nima deydi? Ko'rinishi. Ko'rinishi zvyozdniy bo'lmasa, xo'p, nima deydi? Geniy bo'lsa ham baribir ham shiqatga chiqa olmaydi. Chunki aktyor tipaj bo'lish, tipaj zvyozdniy bo'lish kerak, hali husni bo'lish kerak, boshqa va hokazo va hokazo. Filmni yaratadigan rejissyor bilan ssenarist. Aktyor bu haligi shunchaki nima deydi, instrument. Lekin aktyorsiz film ola olmaysiz. Yo'q, aktyorsiz ham hozirroq bo'lyapti mana. Nima deydi?
Hozir CG grafikalarda o'sha aktyorlarni shundoq kifoyasini qilib beryapti, aktyorlar ham kerak yo'q. Shuning uchun Gollivud aktyorlari to'polon qilishyapti. Bir marta bir kunda syomka qilishadi, keyin qolganlarni hammasini CG qilib, polni kinolarni olishyapti-yu hozir. Ay, вообще aktyorsiz. Lekin baribir aktyor kerak. Albatta, albatta. Chunki jon, nima deydi, aktyor o'zi nima deydi, o'zini qanaqadir yuragi bor. Individualligini olib kiradi-da. Endi men baxtli insonman chunki men juda ham buyuk aktyorlar bilan yaqin ishlaganman. O'sha kenlar qo'zg'olonida tushganimda yonimda Rahmonli Jamshid aka, Zakir bu yerda mana hayotlar umrlar uzoq bo'lsin, Teshavoy aka mo'minov, vahokazo vahokazo. Obid Yunusov, Klara Jalilova, qarang qanaqa aktyorlar. Ular afsona. Diyas Rahmatov, ular hammasi afsona. Keyin men rejissyor bo'lganimdan keyin ulan deyarli hammasini chaqirib syomkaga chaqirganman. O'shaning uchun Hoji Akbar aka Nurmatov bilan yaqin tanishdim. Hamza Umarov klinika o'sha tanaqada Chinor ostida Chinor klinikaga chaqirganman. Baxtiyor Zakirov bilan chaqirgan. Oho, men buyuk aktyorlarni nihoyatda juda ham hurmat qilaman. Lekin hozirgi kundagi ahvol meni juda ham nima deydi, hayron qoldiryapti-da. Mana kunida mana hozir mana har bitta mana xususiy kanalni ochsangiz, setkasini kamida bitta serial bor, 100 ta seriyali, 200 ta seriyali boshlanadi mazava. Kim ular u odamlar? Qaysi qatta topilgan bu aktyorlar? Bu hech qanaqa aktyor emas, na o'ynashi Xalid aka, na ko'rinishi boshqacha. Kim ularni olib kelyapti? Rejissyor haligi nima deydi, musor supurgandek olib kelyapti-da. O'shaning uchun men juda ham hayronman. O'shaning uchun o'sha o'zbek kinoni mahsuloti hech qalay, hech bo'lmasam badiy kengash bor, kasting aktyori bor, boshqa bor, boshqa bor. Hech bo'lmasam o'sha yaxshi katta buyuk aktyorlar tushadi. Yomon unaqa haligi nima deydi, hech kimga kerak emas aktyorlar tushmaydi. Ammo seriallarni yosh rejissyorlar oladi, o'sha arzimagan pulga bitta seriyasini oladi, 2 kunda oladi. U yerda ham hech qanaqa syujet yo'q. Bitta xali xonaga olib kiradi, uyidi, buyidi, uyidi, buyidi, qaynana kelin, qaynana kelin, mana shunaqa qilib 100 ta seriyani mazava qilib chiqazadi. Tomoshabin ko'rsa bo'ldi. Uni o'sha seriyaning ichida kim bor, nima, qayerdan kelgan, nima uchun chaqirgansan, menga qorong'i. Lekin uran o'shalarning orasida professional aktyorlar bir 100 taga bitta chiqadi, kak yulduz. Chiqadi, voy bo'y, xudoga shukr, xayriyat, professional aktyor chiqib qoldi. Bir gohida Bekzod Muhammad Karimov, gohida kimdir chiqib qoladi, o'shani Gavhar Zakirov, shuning xursand bo'lasan. Qolganlari 99% hech kimga tanish emas. Aktyorlik nima emas, rejissyorlikni tanladingiz. Tanladim. Lekin mashhurlikni his qilishingiz qanday bo'lgan? İlk bor. Voy, men rejissyor sifatida hamma yo'q, aktyor sifatida. Aktyor sifatida men o'sha gigda o'qiganimda o'sha Chinor orasidagi duelni kinoteatrlarda ko'rsatdi-da. Men o'shanda o'yladimki, "O, mana hozir hamma meni taniydi." Lekin shunaqa bo'ldiki, u paytlarda Всесоюзный прокат degan narsa bor edi. Shu filmni qanaqadir shu O'zbekistonda uncha yaxshi ko'rsatmadi. Hech kim ko'rmadi ham. Qatta ko'rsatdi, xabarim yo'q. O'sha paytda SSR edi. Vladivostokda ko'rsatdimi? Klaypedada ko'rsatdimi? Sochi, xabarim yo'q. Xullas kalam o'zbeklar ko'rmagan u filmlarni. Ko'rgan, tanishmagan. Birdaniga men Gigdan kanikulga kelsam, o'sha nima deydi, o'sha kelinlar qo'zg'olonida kanikulda olinmoqdi. U 83 yilda edi. Yozgi kanikulda kelib, o'sha Melisaga o'zbek filmi kinostudiyasida dekoratsiyalar qurib, o'sha yerda kelinlar qo'zg'olonini olingan edi. Birdaniga meni tanib qoladigan bo'lib qolishdi. U yoqqa borsam, Nortoy, bu yoqqa borsam bozorlarda hayron bo'ldim. Keyin bilsam, televideniyada ko'rsatibdi. Televideniyada. Televideniyada ko'rsatgandan keyin boshlandi. Har hafta bir qop xatlar, ko'rsatinglar, ko'rsatinglar, haligacha mana 40 yil o'tdimi? Haligacha qoplar. Mana mana shu Nortoyni ko'rsatinglar, tamom. Mana shunaqa kultli film bo'lib qolgan, xudoga shukr. Endi nima deydi? Pluslari ham bor. Eng qiziqarligi men o'zimni oynaga qarasam, u Nortoy yo'q allaqachon. Men hozir 65 ga kirganman. U paytda 20 yashar edim. Gohida meni odamlar ham tanishadi. "Ey siz, ey qoyilman." Gaychilar tanib qolishadi gohida. Pluslari bor. Lekin men rejissyor sifatida meni O'zbekistonda umuman hech kim bilmaydi rejissyorligimni. Ko'pchilik meni achinib, "Ey siz,
kinoni tashab qo'yibsiz, hech qatti ko'rmaysiz. Yo'q, ukam, men necha yildan beri rejissyorman. E, shunaqami? Men bu filmni ko'rmagan. Yo'q, men ko'rmagan. Bironta filmni ko'rmagan tanimaydi men o'zbeklar. Bilasizmi shuni? Yo'q, nimaga? Faqat siz olganingizni, masalan, e, Tog'a, e, siz olganmisiz boshqada? Sabot. Sabot u umuman o'zbek kinoda katta film bo'ldi. Sabot inson taqdiri haqidagi juda katta film bo'ldi. Karim akani bir tashrif qog'oziga aylandi kinodagida. Sedul akani, men bu film uchun sizga alohida rahmat aytaman. Tog'a uchun oilamiz nomidan rahmat aytaman. Chinor ostidagi duel. Mana shu filmni yana qaytadan suratga olish niyati bormi sizda? Baribir odam o'zini bir yoshligiga qaytgisi keladi-ku. Qaysidir ma'noda bir zamonaviyroq qilib shunaqa fikr tug'ilmaganmi? Yo, bilasizmi, birinchidan men u hali nima deydi, u filmni ssenariysiga na hech qanaqa hech narsasiga haqqim yo'q. Mana anaqa avtorskiy pravo yo'q, chunki uni ssenariy muallifi Rixsivoy aka Muhammadjonov, juda yaqinidek, juda o'rtog'idek u kishi bilan. Kelgan rejissyori Melis aka Abzalov. Men shunchaki bosh rolni o'ynaganman. Keyin men sizga bitta narsani aytay. U Chinor ostidagi duel 2 uchlarni ikkini ko'p urinishlar bo'lgan. Mashhur ssenaristlar yozgan, qanaqadir yuborgan menga. Mashhur emas, mashnaqa bo'ladi, mashnaqa Nortoy bir balo, bu katta bo'lgan Nortoy, keyin bolasi уже какой-то Momontoy balobatlar o'xshamayotibdi. Men hammasiga rad etganman. Men endi уже yoshim katta bo'lgandan keyin уже как бы Nortoyni bolasi o'ziga o'xshagan, to'dasida, lekin o'xshamayotibdi. O'xshasa men bu dishovi o'zbekcha xon taxtaligiga o'xshab qoladi. O'shaning uchun men hammasiga atkaz berganman. Har bitta xalqni, har bitta millatni ma'naviy bir ko'zgusi bu kino. Agar O'zbekistonda o'zbeklar haqida o'zbekcha film olsangiz, unda o'zbekona ruhiyat bo'lmasa, bu kinoni qiymatini yuqori baholab bo'lmaydi. Siz rejissyor sifatida kinoni ruhiyatini qanday belgilaysiz? Nimalarga tayanasiz? Endi bilasizmi, o'zi o'zbekona deysiz, bu ruhiyat, fazilatlar albatta bor. Boshqa millatlarga nisbatan ancha biz farqlanamiz. Buni nima deydi? Shu fazilatlarni, ruhiyatni hozir eslaganlar umuman qolmagan. Oldinlari qolgan edi. Oldinlari mana katta kishilar yosh bolalarga siz sirardi. Oldinlari qarindoshlar besoroq mehmonga borishardi. Bir boshqa viloyatlardan eshak aravami, ot aravami bir oy, uch bir hafta borib, uch haftalab qolib yana qaytishardi. Oldinlari unaqa muttahamchilik bo'lmagan edi. Oldinlari eshiklar yopilmas edi. Qulflamagan edi. Da, haliga yo arqon bilan boylab qo'ysa, uyda odam yo'q bo'lmasam kim kirdi, kim ketdi, hech kim unaqa o'g'irlik bo'lmagan edi. Mana mana shuni o'zbekona ruhiyat deydi, o'zbekona fazilatli dedi. Buni eng juda ham yaxshi ko'rsatgan odam bu Yuldosh Agzamov. Yuldosh Agzamov o'tgan kunlarda hammasi bu shu o'tgan kunlar bu o'zbekona ruhiyat bilan o'zbeklarni fazilatlarini ensiklopediyasi. Boshqa bunaqa filmlar yo'q. Chin asli tegi o'zbeklar mana shunaqa juda ham bir o'ziga xos fazilatlarga ega bo'lgan. O'sha fazilatlar ruhiyat ikkita uchta filmda qolgan, ulardan bittasi mana shu anaqa o'tgan kunlar. Mehrobdan chayon o'tgan kunlar. Umuman olganda eng shu ruhiyatni ko'rsatgan rejissyorlardan biri o'sha Yo'ldosh aka Agzamov bo'lgan. Qolganlar unchalik qilmagan, chunki Yo'ldosh aka Agzamov uncha sovet davrida pisan qilmasdi. A, on takoy srednyi deyishardi. Hozir vaqtli o'tib qarasak, bu eng buyuk rejissyorlardan biri bo'lib qolgan, chunki bu qanaqadir hayotni, o'zbeklarni hujjatini topshirgan. O'shanda etnografik kiyim kechaklar, gaplashishlar, boshqalar, muomalalar hammasini yozgan. O'tgan kunlar umuman dunyo miqyosidagi buyuk roman, buyuk roman. Uni necha martalab o'qsa, bu Shakespearevskiy drama. O'shaning uchun Abdulla Qodiriyga hamma o'rin olish. Ijodiy faoliyatingizning asosiy qismi baribir rejissura bilan bog'liq. Albatta. O'sha kelinlar qo'zg'oloni yoki bo'lmasa suyunchi
Nordoy o'sha chinorostdagi duel, mana shu filmlardagi obrazlaringiz tomoshabinning xayolida qolgan va sizni o'sha qiyofada qabul qiladi-da. O'sha qiyofada qabul qiladi. Juda ko'p filmlar oldingiz. Masalan, Tog'a aytganimizdek, Sabot, Tutqunlik mana oxirgi filmlar, Sumbula. Nimagadir o'zingiz bosh rolni o'ynamayapsiz. Odatda rejissyorlarning o'zlari bosh rolni yoki masalan, asosiy rollardan bittasini ijro etishni yaxshi ko'rishadi. Aktyordan chiqqan rejissyorlar. Mani ichimda unaqa aktyorlik nima deydi? Intilish yo'q. O'sha Nortoyni o'ynab, boshqasini o'ynab, men o'sha joyda qolganman. O'zimni hech qachon aktyorni ham hisoblamayman hozir. Men faqatgina rejissyorman. Endi albatta boshqa rejissyorlarga o'xshab, boshqa aktyorlarga o'xshab chochini bo'yab, qop-qoraga haligi blefaroplastika qilib, ko'zini katta ochib yursam bo'ladi, lekin u men uchun emas. Menga kerak yo'q narsa. Kerak yo'q narsa umuman. O'shaning uchun men hayron bo'laman. Haligacha meni kimdir taniydi. Atir men chochim boshqa bir nechta aktyorlarga o'xshab sochimni bo'yasam ko'proq tanishadi. Menga kerak yo'q narsa. Men o'zimga juda ham xursandman hayotimdan, chunki men o'zimni haligi творческий удовлетворение deb o'sha filmlardan chiqazganman. O erkakka kifoya nima kerak bor? Shu yursa bo'ldi. Erkaklarni soch bo'yaganini, erkaklarni qanaqadir botoks qilganini, erkaklarni blefaroplastika qilganlarini. Ha, bu endi bu keras kechirasizlar. Hamma buni o'zini shaxsiy ishku, lekin men umuman yoqtirmayman bunaqa erkak aktyorlarni. Lekin aktrisaga bu taalluqli emas bu gaplar. Aktrisalar albatta o'ziga qarab zeb berib qilish kerak. Chunki aktrisani haligi возрасти yo'q. Aktrisa doim yosh bo'lish kerak. Lekin erkaklarga endi men siz ham bilasiz ularni. Men hozir bir shuna sanasam bir 10 20 tasi chiqadi. Qo'ying shularni aytmay qo'ya qoling. O'sha bachkanali o'zini anaqasida yuraversin. Men borman. Chunki albatta mening imkoniyatim bor. O'zimga o'zim bosh rol qilish. Hech qanaqasiga kerak emas. Chunki men aniq bilaman, o'zim bosh rol o'ynasam filmi sifati pasayadi. Pasayadi, chunki o'sha paytda men o'ynagan paytimda rejissyor bo'lmaydi. O'zimni ekranda ko'rgan paytimda men o'zimni kritikali qila olmayman, chunki o'zimni tanqidiy ko'ra olmayman. Yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi, zo'r bo'ldi deb qoldiraveraman. Aslida o'shaning uchun men hech qachon bo'lgan bir 2009-yilda bir film olganman. Umuman aktyor topolmaganimdan keyin o'zim kadrga chiqqanman. O'shanda ham juda ham norozi bo'lganman. Qaysi film? Nedovolni bo'lganman. Sabah degan film. Sabah. Sabah, Sabah tamas Sabah. 2009-yil chastni film. Keyin yana bitta filmda men o'sha Davlat kinosida o'zim rol o'ynaganman. Piyoda degan. Piyoda. Erkin Azam masallari, Erkin Azam masallari. O'shanda ham xuddi shunaqa muammo bo'lgan. Bosh rolni topolmasdan, odam topolmasdan bosh o'zim aylanib hech kimni topa olmasdan o'zim o'ynaganman. Haligacha uni ko'rib afsuslanaman shu ish qilganimga. Afsuslanaman. Boshqa aktyor olishim kerak. Bizda sotsial mavzular kamdan-kam ko'rsatiladi. Misol uchun bizda kinolarda hamma narsani ko'rsatadi. Aynan bizani uni boshqa bir chet eldan kelgan odamlar o'ylaydiki, bizani eng asosiy mavzuimiz qaynona kelinni munosabati. Boy kambag'al, boy bo'lsa 2 qavatli, 3 qavatli uyda turadi. Oldinlari Malibu bo'lardi, Malibu emas, anu Captiva. Boyvachcha Captiva firmasi bor. Bu hammasi shtamp stereotipli. Kambag'allar bechoralar qanaqadir xarobalarda turadi. Umuman aytganda, bu umuman konflikt emas. Konflikt boshqa narsa. Konflikt odamlarning munosabati, qaynona kelinning munosabati bir kichkinagina muammo bo'lish kerak. Qolgan muammolarni hech kim ko'rsatmaydi. Qanchaki biz mavzularni, muammolarni ko'rsatsak, o'shanchalik biz kuchli bo'lamiz. Qanchaki biz haligi nima deydi? Sipirgi bilan gilamni tagiga musor yig'ib qo'ysak, o'shanchalik biz zaif bo'lamiz. Professional ikkinchi rejissyorlar yo'q, grimyorlar yo'q, grim materiali yo'q. Oxir oqibatda men shu filmni oldim. Moskvadan anaqadan grimyorni chaqirdim, Qozog'istondan xudojnik po kostyumani chaqirdim, Moskvadan operator chaqirdim, grim materiallarni Значит, anaqadan Moskvadan o'z filmni olgan, filmi yarmini Turkiyada olganmi, filmi yarmini Rossiyada olganmi. Boshqa iloji bo'lmagan. Mana hozir o'zbek filmiga kirib, ikkinchi rejissyor qani, boshqa qanisi, hech kimni topa olmaysiz. Ikkinchi rejissyor tushunchasi nimagadir hozir yo'q. Yo'q. Faqat bosh rejissyor degan tushuncha qolgan. Yo'q, da. Ikkinchi rejissyor yo'q, ikkinchi operator yo'q. Ko'p tushunchalar qolmagan, второй состав. Bu katta muammo, fojia. O'shaning uchun haligi filmga olishga mani kuchim yetadi.
Aman kim benim işliyim? Yetmemanım. Oşandayım. Zorga zorga adamlarını yığıp bütün ben bu boşu Ali SNG'den adamlarını yığıp bir amallab ogenman. Massive sceneliğe başkalığa. Grafiken umumun minimal kıyaman. Çünkü bize grafiki deyem cüdeyem bize pas ne kadar pahanıdı bize. Yaş grafiken kılaman sen Kazakistan'a başkaya, Rusya'ya başkaya, Türkiye'ye başkaya ili başı Avrupa'ya. Ula kaylaşadı. No budget kurtarmaydı. O maşınaka ahval. O'zbek film kostyumerni tsexiga kirsangiz, zamonaviy kostyumlarni bittasi ham yo'q. O'shaning uchun zamonaviy film oladigan bo'lsa, rejissyorlar hammasi o'zbek davlat kinosida aytadi. O'zingizning kiyimlaringizda kela qoling. Aman bu serialda u turgan gap. Hammasi o'zini kiyimlarida keladi, ketadi. Birontasi ham o'ylamaydi, ey, bunga kostyum olish kerak, boshqa qilish kerak. Grimyorlar nega qayta vizajistlarni ani to'yladi? Ardas paddas qiladigan qizlarni chaqiradi. Grimyor degan narsani tushunishmaydi ular. O'shaning uchun haligi yuzlarini ko'ryapman, bittasi unaqa, bittasi unaqa. Haligi bittasi sarov, bittasi oq, grimning o'zining qonunlari bor. Operatorda ham shunaqa kamera, qanaqa kamera bilmadim. Bir balo qilib olyapti. Standart yo'q. Telefonda olyaptimi? Zvuk halidagi. Xullas kalom, bizda professional tarafdan industriya tarafdan juda ham katta muammolar bor. Mana hozir aytvasiz-ku, Moskvadan grimyor chaqirdim, Qozog'istondan, Qirg'izistondan rassomni chaqirdim. Shuncha yillar davomida o'zingizni jamoangizni shakllantirmadingizmi? Endi qani yaxshi bo'lardi, o'zimni jamoamni shakllantirish uchun men yildan yilga haligi film olishim kerak. Filmdan film o'tishim kerak. Filmdan filmga o'tishim kerak. Menda bunaqa imkoniyat yo'q. Tog'ani 13-yilda olgan bo'lsam, undan keyingisi Sabot 2017-yilda bo'lgan. Orasida 5 yil o'tgan. Kim meni poylab o'tiradi? Sumbul uni ham Rossiyaga borib, Tataristonga borib olganman yarmini, ya 80%ini. 2 yil orasidan o'tgan. Sumbuldan keyin tutqunlik yana 2 yil. Odamlarning oilasi bor, boshqasi bor, boqish kerak. Jon-jon deydi, "Davay vместе работать" deydi. Endi ularni bu oraligida qana qilib men ularni boqa olaman? Yo'q, o'shaning uchun doim hammaga rahmat deyman, uchrashguncha deyman. U uchrashuv qachon bo'ladi? 2 yildan keyin, 3 yildan keyin, 4 yildan keyin? Alloh biladi. Demak, kutish faqat aktyorning taqdirida emas, rejissyorda ham bor. Rejissyorda ko'proq kutyapti hozir. Rejissyor qancha kutishi mumkin? Bir xil rejissyorlar bor, butun umr kutishyapti. Bitta film olib kelgan, oho. Bir 20 yildan keyin ikkinchisini olishyapti. Rejissyorda pensiya degan narsa yo'q. Toki rejissyor o'lguncha film qilaman deb istagi bordi. Nimaga xususiy filmlarda ko'proq ishlamadingiz? Menga qiziq emas bu xususiy filmlar. Umuman qiziq emas. Chunki endi xususiy filmlarda o'sha boy kambag'al qaynana kelin u nima deydi? Bor. Balki siz o'zgartirishingiz mumkin edi ularni yo'nalishini. Yo'q, umuman o'zgartirib bo'lmaydi. Ular endi bu nima deydi? Xususiy filmlarning maqsadi bitta. Pul qilish. Osadi borib ko'rsatsa. Shunaqa davr bo'lgan 2000-yillarda. DVD-dan va boshqasidan DVD plyonkadan kichkina plyonkalarda olib, u kino emas. Borib panoramnida katta ekranda xira qilib ko'z ko'rmaydigan kinolarni ko'rsatib pul qiladigan rejissyorlar bor. Boshqalar bor. U men uchun emas. U profanatsiya deydi. Meni qiziqtirmaydi. Ochimdan olsam ham men bunaqa filmlarni olmaganman. Lekin yillarga yutqazib qo'yish mumkin-ku. Yillar o'tib ketyapti. Endi nima deydi? Siz yaxshi ishlar qilishingiz mumkin bo'lgan, yaxshi g'oyalaringizni ekranga muhrlashingiz kerak bo'lgan bir yillar o'tib ketyapti. Qaysarlik, qaysidir ma'noda o'zingizga nisbatan juda haddan ortiq talabchanlik yo'qotishlarga ham sabab bo'ladi-ku. Омар Хайям айтқан еді. Ты лучше голодай, чем что попало есть. Ты лучше будь один, чем вместе с кем попало. Мен өзімге жүде ем тоқман. Хама нәрсе етерлі менде. Мен оны ачымнан өліп атқаным жоқ. Жүгіріп барып, болар болмас кейін. Жоқ, бұл модди бір манфаат назар тұтмайапман. Манави чаңқақлық болады ғой. Маска бір нәрсе айтамын. Башқа актриса Раневская шынақ айтқан. Сняться в плохом фильме – это плюнуть в историю. Түсінесің бе? Плюнуть в вечность. Менге керек жоқ. Енді хамма режиссер өзіні анақасы бар. Мана Рахмалли Бахром Якубов. Бүтін өмір машинақы фильмлер болған. Ол ойлаған ки, мана қамай. Лекин жүдем кассабап фильмлер болған.
o'shanda ham mana o'lishidan bir 2-3 oy oldi men gaplashgandim. Endi-endigina mana shunaqa katta kinoga kirayotgandi-da u. O'zbek kinoga ssenariylarni topshirib. O'shaning uchun u boshqa narsalardan afsuslandi. Mana shu uchun umr hammasi mana shunaqa faqat kommersiya kinologanman. Endi mana hozir vaqt keldi deb sekin o'zbek kinoga siljib o'tdi. Katta kinoda ish qila olmaganidan afsuslangan. To'g'ri. Olish mardlik. Tan olish mardlik. Lekin odatda hamkasblarni tan olish ikki karra mardlik deb o'ylaymanda. Siz kimlarni tan olasiz? Bizani o'zbek rejissyorlardan. O'zbek rejissyorlardan, o'zimizni o'zbek mana siz bilan yonma-yon ishlayotganlardan. Kimlarni filmini filmiga taklif qilishsa, ha, mayli, boraman deb chin dildan borasiz. Syomkagami? Yo'q, premyeralarga taklif. Premyeralarga. Hammasiga ham borishingiz mumkin, ko'z-ko'zga tushadi deb. Lekin uchib boradigan rejissyorlaringiz, tan oladigan rejissyorlaringiz. Endi qarang, men tengi rejissyorlar endi hech kimni bir aytib bo'lmaydi, lekin yoshlardan yaxshi-yaxshi kuchli rejissyorlar bor. Birinchidan Akbarbek Turdiyev. Hozir o'zbekchani olgan. O'zimni ukamdek his qilaman. Juda ham yaxshi ko'raman shu bolani. Xo'p, aytaylik Jahongir Ahmedov. Hozir ana Pahlavon Yolantoshi ovatdi, Bahodir Yolantoshi. Oho, pavilyonda shunaqa dahshat syomkalar qilyapti. Mana shu. Keyin Ilhom Ibragimov degan rejissyor bor. Juda tonki, nozik rejissyordi. Juda ham filmlar olgan. Yana kim bor? Xo'p, aytaylik. Xo'p, yoshlardan zo'rlari chiqyapti, mana bu. Nimaga tengdoshlaringizdan topa olmayapsiz? Tengdoshlarimdan Yusuf Roziqov, mening o'rtog'im. Shu juda ham zo'r. U endi Yusuf Roziqov O'zbekistonda bu yoqda hamma yoqda olishadi. Tak, yana kim ekan? Xo'p, aytaylik. O'sha Jahongir Qosimov Ibrat filmi, lekin juda ham mustahkam qilingan, yaxshi mukammal qilingan film. Endi kamchiliklari bor, lekin umuman olganda kuchli film, katta masshtabli film. Boshqalarni endi mundoq bir eslasam, Bahodir Adilov. Hozir endi u direktor studiya bo'lib, oldinlari bir 4-5 yil, 10 yil oldin yaxshi-yaxshi filmlar olgan edi. O'zi bilasizmi, bunaqa rejissyorlar endi aktyorlar yoshligida to'dalashib, davay yurishadi. Rejissyorlar o'zi umuman alohida bir olam, har biri. Alohida yo'q, bir-biri bilan unaqa ko'p anaqasi yo'q, bordi keldisi yo'q. Hamma rejissyor o'zining bir ichki dunyosi bor. Boshqa rejissyorlar unga nima deydi? Xalaqit berishadi. Men misol uchun hech kim bilan ham anaqa qilmayman. Muloqotda bo'lmayman. Hech kim bilan ham nima kerak bor menga? Men o'zi o'qiganim o'qib bo'ldim. Menga kerak bo'lsa men kinoteatrga boraman. Anada -1-etajda kutubxonam bor. Kitob o'qiyman yoki filmlar ko'raman. Menga boshqa hech qanaqa unaqa ma'lumot nima qilsa bo'lardi, buna qilsa bo'lardi, maslahatchi kerak emas. Shunaqa. O'zingizga juda yuqori baho beradigan paytlaringiz bo'ladimi? Keyin o'zimga baland baho berib qo'yibman. Endi bilasizmi, yil o'tgan sari bu hali xususiyat ketar ekanda, birinchi bo'lganda shu debyutantlar hamma o'zini bir daho deb o'ylaydi. Hamma. Men ham shunaqa bo'lgan. Birinchi film olganimda kling, men zo'r rejissyorman deb kerilib ketgandim. Keyin sekin-sekin yillar o'tgan sari odam o'ziga kelib qolar ekanda. Vaholanki orasida undan yaxshi filmlar bo'lgan, yomonroq filmlar bo'lgan, sovrinlar bo'lgan, ana hamma sovrinlar turibdi. Shularni ham olayotganda unaqa o'sha kerilish yo'qdi. Bu yoshlikning fazilati. Qancha odam yosh bo'lsa, o'shaning uchun yoshlikning qanaqadir fazilati o'zini buyuk tutish. Qancha odam dono bo'lib yosh o'tsa, o'shaning uchun o'zini qanaqadir kamtar o'zini hisoblaydi. Demak, yillar o'tgani sayin sekin-sekin taqdirga tan berish boshlanadi. Taqdirga tan berish albatta unaqa. U bilasizmi, bu haligi slava deydim rus tilida, buni bir kunlik narsa. Festivalga borasiz, sovrin beradi, ertasiga hammasi esidan chiqadi. U prizma sovrin bilan ko'chalarda yurmaysiz-ku, mana man deb. Ana anki qo'yib qo'yaman, tamom. 2 kundan keyin hech kim eslamaydi. Butun dunyoda shunaqa. O'shaning uchun o'sha o'zini sovrinlariga, priz diplomlariga ishonib ona kerilib ketadigan odam o'zi umuman bebaxt odam, chunki doim buni priz olaman deydi, lekin sovrinlar doim bo'lmaydi. O'shaning uchun bu shunchaki nima deydi, bir kunlik, 2 kunlik bir qanaqadir quvonch. Unga hech qanaqa taqdirni bog'lash kerak emas.
rejissor sifatida, aktyor sifatida qaysidir ma'noda sizni yaxshi bilamiz. Qaysidir ma'noda sizni kashf ham qilganmiz o'zimiz uchun. Lekin hayotda bir oddiy inson sifatida baribir siz haqingizda ko'p narsani bilmaymiz. Rashid Malikov yaxshi do'st bo'la oladimi? Yaxshi do'stmi? Albatta, albatta, albatta do'stman. Do'stlarim bor, juda ham qadrdonmiz. Umuman do'stlik nima siz uchun? Do'stlik bu Do'stlik men uchun bu juda ham muhim narsa, lekin men sizga boshqa narsani aytayman. Men uchun do'stlik bu juda muhim narsa, lekin do'stlikdan ko'ra ustunroq men uchun oila, oilaning baxti. Do'st, dushman, boshqa u do'st bo'ladi, ulfat bo'ladi, unaqa men birinchidan men hech kim bilan hech qachon unaqa choyxona, poyxonalarga bormayman. Hech kim bilan men unaqa regularniy asnovda gap o'ynamayman. Endi men Moskvadan endi kelganim. Hech kim bilan unaqa palonchi kun keldi, bunaqa borishim kerak. O'zi vaziyat bo'lganda uchrashaman ham do'stlar bilan. 2-3 ta do'stim bor. Lekin men uchun hayot bu do'st uchundim men butun hamma narsani tashlayman. Men uchun eng asosiysi bu oila. Oila. Oila bo'lmasdan do'st bo'lish menga kerak yo'q. Undan ko'rasa do'st bo'lmagani yaxshi. Menga oila kerak. Oila kerak. Nechta farzandingiz bor? 2 ta. Ular ham san'at yo'lini tanlashdi. Yo'q. Xudoga shukr, ular meni qiynalishlarimni ko'rib tanlashmagan. Qizim Buyuk Britaniya fuqarosi, Londonda yashaydi, u dizayner. San'atshunos Londonda yashaydi. Bitta navaram bor, o'g'lim bor, u Rossiyan fuqarosi, Fintech degan narsa bor. Haligi finansiy ishlar qiladi. Hozir u Moskvada, hali o'ylanmagan. Baxtimga ikkalovi ham anaqaga kinoga borishmagan, chunki men ko'rmayapman-da shu sulola qilib bolalarini rejissuraga berib hammasi bir tengga arzimaydi. Bechoralar balki o'sha pushonni pushaymonlay yeyapti, no o'sha orqaga qaytish yo'q. Mana bir 3-4 ta rejissyorlarni bilaman, bolalarini yo aktyorlikka bergan, yo rejissyor bo'lgan, bittasi ham qanaqadir o'ho deb bo'lmaydi-da. Bu og'ir hayot. Bitta rejissyor oilaga yetadi. Qolganlar o'zini aravasini boshqa joyda tortgani yaxshiroq deb o'ylayman. Otangiz sizni shifokor bo'lishingizni xohlaganlar, shunaqa. Lekin rahmatli otam professor, stomatolog bo'lganlar. Oyim, opa deymiz, xudoga shukr hayotlar, hozir Amerikada yashaydi singlimlar. Ular ham dotsent bo'lganlar, Toshkentda ular stomatolog bo'lishgan. Rahmatli otam juda ham intilardi. Shuning uchun ularning gapi hali yerga urmaydi. Men Toshkentda o'qiganman. 5 yil o'qiganman Toshkentda. Endi bu hayot, unda tushkunliklar ham bo'ladi, quvonch ham bo'ladi, ko'z yosh ham bo'ladi, tabassum ham bo'ladi. Va hayotingizda yaxshi odamlar ham bo'ladi, yomon odamlar ham bo'ladi. Siz hayotingizda o'sha yomon odamlarga duch kelganmisiz? Har kuni duch kelyapman men. Hayot yomon odam deganda, misol uchun bu juda ham bir qanaqa filosofiy savoldi. Bu yomon odam, bu men uchun yomon odam. Lekin o'zini oilasi uchun bu yaxshi odam. Yaxshi. Mehribon. 2 ta non olib keladi. Navaralarni o'padi peshonasiga, bolalariga qanaqadir qayg'u uradi. Men uchun yomon odam. Men bilaman nima qilayotganini, qilmishlarini. O'shaning uchun yaxshi yomon bu nima deydi? Albatta uchrataman. Nisbiy tushuncha demoqchi. Nisbiy tushuncha, juda ham nisbiy tushuncha. Yomon niyatlar bilan to'qnashganingizda qanaqa pozitsiyada bo'lasiz? Men bilasizmi, doim kurashaman. Ochiq oydan odamni basharasiga betiga yetaman. Bunaqa u no-o'zbek bir anaqa deb fazila, chunki o'zbeklar yomon ko'rsa ham assalomu alaykum, andisha qilib, achomlashib, yaxshimisiz, bormisiz? Menga bir yomonmi, dushmanmi, tamam, uzul kesil, tamam. Basharasiga yetaman kimligini, shu bilan gaplashmayman ham, boshqa ham qilmayman. Lekin orqasidan qanaqadir iflosli qilmayman. Ha, o'sha joyda nuqta qo'yasiz. Nuqta qo'yamanda. Sizni qanday eslashlarini xohlaysiz? Rashid Malikov shunaqa inson. Bilasizmi, endi kim eslaydi? Misol uchun menga xalq eslashi uncha shart emas. Shu xalqi orasida nimaga shunaqa deyapsiz? Xalqni eslashi muhim emas, mashhurlik muhim emas degan gaplarni aytyapsiz hozir. To'g'risida. Rashid aka, lekin bitta narsa borda, xalq sizni yaxshi ko'radi. Rahmat. Ana o'sha muhabbatga bir munosib javob bo'lish kerak. Shart emas, kerak emas. Yo'q, menimcha hozir mana hozirgi kunda
eslese, hazır geç eslesi vardı. Şu Nortoy'un oynayan bir adam bugün, yaş, ligede zor oynayan, hazır kakka gitti, nama işgı vardı degen şu savallı var. Şu malum ha, kola kola kak, bir kopçinin akseriyeti ge kak Nortoy'un oynayan adamı. Ondan kamerağı bana kak başka rolde oynayan esliydi, çırak kendiler kozgalandı. Ondan kama bana rejissör, bana rejissör sıfatı da esliydi. Tağhan oğlan, başkasını oğlan. Ondan kama kak adam sıfatı da esliydi. Çünkü ben kama adamlarımla mülakatta bulamam. İyi, cüdeyen bir son sanalı bir adamla bana kak aile azası sıfatı da esliydi. Farzantlar İngiz. Farzantlarım. Şuna anakası münasebatı bence en mühimi. Yani adamla yapıyorlardı. Lekin ben onaka PR kılıp, o zaman kana kadar darakçı, marakçıyla da falan çıkıldı. Otke bağırdı, otke bağırdı. Haliga Antalya'ga bor, Turkiya'ga bor deb unaqa men o'zimni PR qilmayman. Umuman, farzandlaringiz uchun siz yaxshi ota bo'la oldingizmi? Yetarlicha vaqt ajrata oldingizmi ularga? Yo'q, chunki bir gohida periodlar bo'lgan, men faqatgina shu filmlar olganman, boshqa Rossiyada ham, bu yerda ham tarbiyani xotinim, ular mana shunaqa, ular uni haliga nima deydi? İş fıkladı kottaroq de menikidan qaraganda. Ayolingizni xizmat ko'proq. Ko'p xizmat ko'proq menda. Men kamroq xizmat qilaman, lekin qanaqadir eng muhim paytlarda men o'sha qanaqadir xulosa qilib to'g'ri javob berganman. Misol uchun o'qish kerak bo'lsa, o'sha bir magistraturada o'qish kerak bo'lsa, 2-3 yil oldin uni rejalab pulni yig'ib boshqa qilib qizim Pragada o'qigan. Men o'sha Toshkentda yashardim. O'g'limga o'sha pul yetmagan misol uchun Praga. O'shaning uchun bu bir nima deydi, bakalavriatini mana shu yerda Plekhanov institutida o'qigan. Keyin Londonga yubordik uni. U yerda ham albatta imtihon bo'ladi, boshqa bo'ladi. Mani asosiy anaqam nima deydi, hissam shu bolalarga qatki o'qishni boshqa qilishni bir qanaqadir yo'nalish berib va ularni yoshligidan hali o'zini eslamaydigan paytidan tillaga o'rgatish. Ikkalasi ham inglizcha maktabda o'qigan. O'g'lim undan ustiga ustak nemis tilini o'rgangan. Mana shunaqa. Rashid aka, ona qizingiz Londonda, o'g'lingiz Moskvada, onangiz Amerikada. Sog'inch hissi qanaqa? Ularni didori, ular bilan suhbatlashish istagi. Ya albatta, har kuni og'ritadimi yuragini? No, endi juda og'ritmaydi, chunki hozir zamonaviy texnologiyalarda mana endi bari har kuni haqiqiy didor boshqa-ku. Endi opam bultur kelganda, o'g'lim 2 kundan keyin keladi, qizim kelib ketganda aprelda. Mana shunaqa endi hammani mana quchoqlab o'tirish u boshqacha, endi o'xshamagandan keyin nima qilasiz endi? Boshqa iloji yo'q, mana shunaqa telefon orqali gaplashaverasiz. Lekin baribir keksalik, qarilik bag'ringizda farzandlar bilan yanada ham chiroyli bo'ladi-da. Bo'ladi. Og'ir savol bo'lsa uzr so'rayman. Yo'q, og'ir savol emas. Endi hozir o'g'lim o'ylanmagan, shu meni bitti umidim shu o'g'lim o'ylansa-da bir navarali bo'lib biz birga yashasak. Uni farqi yo'q qatta. Men uni uyida Moskvadami yo Toshkentdami menga umuman farq etmaydi. Lekin u bag'ringizda bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi-da, bo'ldi shunaqa. Vatanim shu oilam o'sha qatti joylashgan bo'lsa o'sha yerda vatan. Rafiqangizga rahmat deb turasizmi? Endi juda ham ochiq oydan rahmat deyman, lekin men juda ham ochiq oydan aytsangiz nima qilardi? Aytaman gohida, minnatdorman. Bizda nima deydi, bu yil 41 yil bo'ladi o'ylanganimga, 41 yil. Uning orasida ko'p endi yoshlikda yetishmovchilikdan qanaqadir muammolar bo'lgan. Hech kim unaqa hali endi bo'lar unaqa odam, lekin bizani oilamizni qiyinchiliklar bilan katta bo'lganmiz, qiyinchiliklar bilan. 41 yil bitta odam bilan yashash, bitta odam bilan hammaslak bo'lish oson bo'lmasa kerak? Yo, juda ham oson, chunki biz bir-birimizni nima deydi, dopolnyat qilamiz-da. Men to'ldirasizlar. To'ldiramiz bir-birimizni. Muhabbat bilan qurilgan oila. Muhabbat bilan albatta, hech qanaqa o'tdi haliga rashyot bo'lmagan-da. Nima? Hisob-kitob bo'lmagan. Nima? Men GIKda o'qiganman. U kishi Toshmida o'qigan, hech qanaqa unaqa haliga korrisniy interes bo'lmagan hech qachon. O'shaning uchun ham bu haligi hayotimizda hali hech qanaqa dars etgan yo'q. Men ko'p ko'rganman, bir xilda u palonchining qizi, palonchining o'g'li yoshligimda o'shanda uy-joy masalasi juda ham qiyin edi-da. Misol uchun biz bir 10 yilcha uysiz yurganmiz. Qaynanamnikida yashaganman, bizning uyda yashaganmiz, qanaqadir
qiyin davrlar bo'lgan. Hozir endi eslasa boshi odam eslagisi ham kelmaydi. Bir xil yoshlar bo'lgan, palonchini palonchiga o'ylansa kvartira beradi, yoniga mashina beradi. Bu zo'r-ku. O'sha paytda ham bo'lgan, shunaqa gaplar. Doim bo'lgan, doim bo'lgan, doim. Ajrashib ham bo'lgan ular allaqachon. Bunda unda hayot qurib bo'lmaydi. Baribir muhabbat bo'lishi kerak. Albatta. Mashinaqa ko'rganman-da, o'zim o'rtoqlarim, bittasiga uylangan, kvartirasi bor, mashinasi bor. İkincisi narsa bilan hammasini hayoti buzilib ketgan. Rashdaki rahmat suhbat uchun. Kutganimdan ko'ra yaxshiroq javoblarni oldim, kutganimdan ko'ra yaxshi bir kayfiyatda oldim. Rahmat, sizga ham rahmat.